Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Yine xudo xohlasa karvak shavati, кухня Hindiston fiyat berdik. Kir mashina места si. Pastini мокрый etganmiz, tepasini alyumin свет akrildan ishlab berganmiz. Xudo xohlasa. Столешница sini Toshkentdan qo'yib berganmiz. Qulloplari, roliklari vakuumli. Kimga shunday xizmatlar kerak bo'lsa, Bag'dod Gold mebelni zakaz bersa, qo'ldan kelsa tayyorlab beramiz. Sitini narsa kalta bo'lgani uchun bilanmadi, yetmadi. Shu vajni olgan vaqt uzr akani olsangizlar yaxshi bo'ladi. O'zini kalta bo'ladi, buniki. Bu yerda tenda nasos filtrlari bor edi, ularni baklab berdik.